Salam do'stlar. Men Ahad Paxi Qodir. Cho'qqan mas'ulotlari sizni Aypatimning kelin tanlashi filmini ko'rishga tavsiya qiladi. Bu balla kaçarlı kile. Şunu deyman. Apa, dada, ben tanıştırıp koyay. Bu yak benim boğusu ayalım, Taychendo tanarkatçisi Dilber buludu. Şu biz toy kılayız degen eğer işkirler koşulsanlar. Buyurun. Sen bu kızılığı Türk kumxaltısı öpmemek mi neyme? Hey, bu seni urup öldürüp koymasa yana. Kim kumxaltısı gel? Kim kumxaltısı gel? Kim kumxaltısı bulmak gel? Ağır gitti mi? Ben size koyayım, siz bana var kumxaltısı bulsun. Ha, hocam kıstırın. Kırın ya. Boldu, ben ruhsat koy ha. Ha, kır. Şunda mı uğramsız? Ay, ben sizni bir yer ko'rganda qilman o. Ha, sizmi mening mushtumimning ta'min tetib baqqansiz. Bu hargiz mumkin emas. Men Taychondoda qori belvaq darajasida. Andoqsiz, meni qo'rqityapsiz? Yo'q. Men bu qo'rqib ketyapman. Hay, rast gapimni desam, siz rasl birsiga o'xshabyapsiz. Apangizning ismi nima? Men Xayrgul Asanning qizi. Xayrgul? Ha. Hilqi it o'ynaydiganmi? Naq o'zi. Hilqi gulji bo'lmayapsiz. Yurgin kebab qilayotgan, voy, picha kebab qilayotganmi yoki jigar kebab? Hilqi qan bilan, hey, vaqtida to'y qilsanlar-ku, o'g'il olgan uzoq vaqt, bunda tulib ketadigan bo'lsa, ma qishning tutgan. Degan. Boshlandi deganing, shundaysiz-ku? Ha, u xotinning o'ynagan itotlari hali payzitda o'z vaqtida. Lekin mening tozib qo'sham yo'q. Voy, cho'ng'o'g'anim yoqi, tuzuk bir o'ynagan narsanim ko'rmadim bu ayolni. Hay, bo'pti. San'atkor bo'lgankin hurmat yuzidan meni salom aytdi deb qo'ying, juma. Siz go'sht to'g'rab qiyma qila olamsiz? Voy, ko'zimda ichib qo'ydingiz. Siz rost yomonkansiz. Ha, taboq italamsiz? Itimiz. Atkizimiz. Nima? Ay balam, sen taboq atkizimiz deyotding. Apa şu ben onda aşkan kirip o işlerini kıldıgan kolam kemmay kala ha. Ögensen buldu lekin. Hey! Siz boynunuzga bir muncha uyingizda ashqat-tashqat tümürtesakdan hammasi esirib nima demakchi? Buchu tümürtesek emas. Mana mening o'z kuchimga tayanib olgan medallarim. Voy! Mana mavi xalqaro musobaqaga qatnashib chempion bo'lganda olgan lo'nqam. Voy. Yaraysiz. Mana Mamçı mening Qashqarda bo'lgan choy quyish musobaqasida chempion bo'lganligim uchun berilgan mukofot. Yaraysiz. Mana mavi mening Koreyada musobaqaga qatnashib 2-chi darajaga erishgan vaqtimda olgan medalim. Mavvaqo qara, mening Beijingda pochkal pishirish musobaqasida 1-chi bo'lganligim uchun berilgan mukofot. Mana qolgan oltin medallar mening Italiya birlashma musobaqasiga qatnashib olgan oltin medallarim. Voy, oltin medalmi? Voy, oltin yolitilgan bo'lsa-chi koshki. Voy, ashunda qirpaqsaq, men tishimni qaplig'idek oltinmi chiqmaydimi deyman. Siz mening o'z kuchimga tayanib olgan medallarimni yaratmayapsiz? Bo'ladi. Undaqcha mana men sizlar peki oynayman. Voy, nima o'ynaysiz? Shuni sen o'ynaysiz. Darhaqiqat. Hey bola. Ma peki degan nima? Şu sana cangılar kıldın deydi o.
Nima? Malı canı elan qıptı mı? Çatlaq yok! Yeah! Round 1. Ready, go! KO! Aka qo'sa qochqa o'xshamda. Mani bir yapaqa. Bu bir nimaga qo'sa quyamtibga. Voy, buningga ko'nib qolamsa tehi. Ana, yetangizmi? O'ntiyanmaysiz. Mag'lubiyat. Ha, qo'sqinzasa, chukam yachma. Yangi Arlan ta'mir chukam bochqi, yangidan bozor silindi. Sizga yangi sistema taqildi. Vah. Chukamdan yana ma'muya. Başçı, bu şu narsalarni tizimlashga bek ko'ngil bo'lmasa, keyin tantirib qolamiz. Unutib qolib adam ba'zi. Apa, dada, ne tanıştırıp koyay? Bu yak sizlerinin kelgüsüdeki kelinler. Biz için toy qilmoqchi bo'lyapmiz. Sizlar qo'shilsanglar. Gap qildimi? Yaxshi ishlar deydi. Ben qo'shilaman. Razılık verdim. Baxt bo'linglar bana. Ma'qulam sen. Hay kızı, siz gap qilmay o'tag'ili 5 minut bo'ldi. İsmingiz nima? Apa, o hicil bo'lyapti. Voy, nimaga hijil bo'lsiz? Hozir kelin bo'lmisiz ya. İsmingizni deb bering, ha? İsmingizni bilsak bo'lar? Ey, beshingizni ko'tarib, bundaq men qarab turibdan, ha? İsmingiz nima? Mihirgül. Ama çançaklarda Mihirnur deydi, Mihirnur. Ha, o'qamsiz? Voy, ching'aroq gaqilinga gapingizni faqat anglayapmidim. Voy, hammamiz sizning mush og'zingizning harakatiga qarab naq ba'zimiz voy bek ichimiz siqilib ketadi. Mana bu yuzingga. Yuzingga. İsmingizni, dadingizni opangizning ismini yuzingga qo'shib. Ey balam, ko'zoynigimni ol. Hey balam. Hey siz mi ovozimizni o bek töven chiqirib ketdingiz. Ne qilib? Ham xatni bor, yana shu shoq, sos qilib yozamsiz. Ko'ngilingizda yozmang. Uf, voy bo'ldilar balam. Chiqib mikrofonni chiqar. Ha, baqir. Vay. Bo'ldi. Endi gap qiling. O'qamsiz? Apa. Muştaq kimimiz yaxshi emasmi? Masalan, ertaga so'qishib qolsak, yapımızda büyük keşkep qalsa, ovozim anglanmaydi. Sana daxil qilmaydi emasmi? Voy balam, undaq ishlar ma uyda yuz bermisinchimi? Navod ma uyimiz o't ketib qolsa, ha? Bu yoq bizni xabarini qo'rcha, biz kuyib kulib ketmandik. Apamdan bir ishlarni yaxshi tarafini o'ylaydi-ku. Bunda o'g'adikin telefon qilmaydi. Do'stlarga gap qilmaydi. O'g'adikin telefon puli tijildi emasmi? Bu yaxshi tarafimchi, sen o'yla. Voy, sizlar mehmondorchilik ketib qolsanglar, men tanlab televiziyasini, toza qiziq televiziya filmidan birini ko'rib olsam, to'xtab ketsa.
Ha? Benim işim sıkılığında ciddileş. Oy bu topluluk kartısı nerede dep telefon kısam bu yak. Qilab bana. Ha? Gipini uqtiramsan, anlayamsan. Ben bir şey faqralab, mogodek o'tiramdi. Hey, şu. Kelin bo'lgan bo'lsa, mush Oyshem xonning qizidek bo'lganimiz bir yaxshi bo'ladi. Voy adamimiz qorodi ko'zimchi. Voy yaxshi tudingizmi, appa, salomatmisiz deb mush ayfon so'rsa mush quloqlarimni o'tadi. Jirim qilib. Hey. Ya apa? Ha? Bu mesela şu Ayşem Hanım kızımın öpüremse. Onun jigiti var bo'lsa, uni qanday qilsan? Onun jigitining xizmati boshqa gap bo'lsa. Mening bolam babu, bu shunday chaqchaq qilishga amraqdan, ha? To'ng'izga olmoqchimi? Ha, anda xusa gapning qo'zqalisiga kelsak. Mehrimon. Boş ovoziga qilgan odamni faqat qabul qilolmaydi ekanman. Bo'lsa uyimda jon qo'rqib qolgan. Kus desaq bo'ladigan kelin bo'lsa yaxshi bo'ladi. Shuna siz qasqa desab uyimizga ketib eling. Ha?